ularni o'ziga bo'lgan bahosi tushib ketgan. Buni kelib chiqish sababi ko'p holatlarda bu uyda bolalikdan ota-ona tarafidan singdirilgan negativ so'zlar. Nimadir ish qilsa, sen buni eplolmaysan, sen qo'lingdan hech narsa kelmaydi deb gapirish, boshqa odamga solishtirish. Buni nomini super ego deydi. Tushunasizmi? Uni bir qilmoqchi bo'lgan ishi, gapirmoqchi bo'lgan gapiga negativ har doim ma'lumot yetkazib tursa, qo'lingdan kelmaydi degan ishora bilan. Albatta bolada o'ziga bo'lgan ishonch tushib ketadi va tashqi ko'rinish bo'yicha ham, misol uchun onalar bor. Mana bittasi murojaat qilgan, onasi har doim uni semizsan, bukursan deb kamsitib kelgan. Tushunasizmi? Uni tegini surishtirib chiqsangiz borku, eng qizig'i, otasini lyubimchiki. Otasi o'sha qizni sevadi, lekin onasini ichida shu narsiz rashq bor. Otasini rashq qiladi, bolani kamsitishga o'tadi. Natijada haligi bola katta bo'lyapti. Bukuli ham to'g'rilanib ketdi. Semizligi ham yo'qolib ketdi o'sha qizni. Lekin ko'nglida bor-ku, samootsenkasida u hali ham bukur semiz qiz. O'zingizga bo'lgan ishonchingiz pastmi yoki samootsenkangiz juda ham tushib ketganmi? Bemalol menga murojaat qiling. Menda o'zimni zo'r metodikalarim bor. Sizni tushib ketgan o'sha samootsenkangiz bormi, ishonchingiz bormi, xavotirli holatlaringizni hammasini normal holatga keltirib, kerak bo'lsa normaldan oshirib o'zingizga bo'lgan bahoyingizni ko'taradigan darajaga olib kelib beradi.